Jadidlarning g'oyaviy asoslari, yutuq va xatolari. Jadidlar 19. asr oxiri, 20. asr boshida Rossiya imperiyasida musulmon modernist islohotchilari bo'lgan. Ular o'zini taraqqiyparvar, ziyoli yoki faqat yoshlar deb atagan kishilar edi. Garchi harakat ichida jiddiy mafkuraviy kelishmovchiliklar bo'lgan bo'lsa-da, jadidlar aksil clerical harakat bo'lgan. Ta'lim sohasini isloq qilish hamda maktablarda usul ul jadid yoki yangi usulni tatbiq qilish va rivojlantirishga intilgan. Umuman olganda, ulamo va islom ruhoniylariga qarshi mafkuriyat, ya'ni muvaffaqiyatli kurash olgan bo'lsa-da, ular ham sovet davlatining qurboni bo'ldi. Jadidlar mahalliy burjuaziya va aksil inqilobiy gumashtalar sifatida qoralandi va ko'pchiligi otib tashlandi. O'zbekiston tarixchisi Dilorom Alimova jadidlar tarixi, g'oyalari va eng yorqin vakillari, xatolari va yutuqlari haqida hikoya qiladi. Dilorom Azamovna Alimovna tarix fanlari doktori, professor, tarix fani nazariyasi va metodologiyasi, madaniyatshunoslik va tarixshunoslik muammolari, O'zbekiston davlatchiligi tarixi, O'rta Osiyodagi ayollar masalalari, shuningdek, O'zbekiston va Markaziy Osiyo tarixining turli jihatlari bo'yicha yetakchi tadqiqotchi hisoblanadi. Birinchi savol. Jadidchilik kelib chiqishiga sabab bo'lgan omillar haqida gapirib bersangiz. Ushbu tashabbuskorlar paydo bo'lgan tarixiy sharoit qanday edi? Bu tarixda qaysi davr bo'lgan? Jadidlar kim bo'lganini tushunib olish uchun o'sha davr tarixini juda yaxshi bilish zarur. Jadidchilik 19. asr oxiri, 20. asr boshida paydo bo'ldi. Agar biz jadidchilik paydo bo'lishining tarixiy sabablarini tushunishni istasak, tarixga biroq chuqurroq kirib borishimiz, 19. asrdagi falsafa va ma'rifatning kuchayishi qanchalik g'ayritabiiy ko'rinmasin, O'rta Osiyo xonliklarining 16. asrda buyuk ipak yo'li zaiflashib qolgani bilan bog'liq tarzda yuzaga kelgan qoloqligi obyektiv sabablarini anglab olishimiz kerak bo'ladi. O'sha vaqtda dengiz yo'llari ochilib, g'arbda, Yevropada texnologiyalar jadal rivojlanib boshladi. Subyektiv sabablar esa xalq xo'jaligi va umumiy rivojlanishga ulkan zarar yetkazgan ichki urushlardir. Turkistonni Rossiya imperiyasi bosib olgandan keyin o'lka metropoliyasi tabiiy boyliklari, xususan paxta va ipak bilan beg'araz ta'minlab turgan xomashyo bazasiga aylandi. Keyinchalik boshqa tabiiy resurslarni ham qazib olish va markazga haydab berish dasturi ishlab chiqildi. Faqat ushbu maqsadlarga erishishda xizmat qiluvchi sohalar rivojlantirildi. Rus sarmoyasining Turkistonga kirib kelishi, albatta, banklar rivojlanishi, temir yo'llar qurilishiga turtki berdi. Ammo sudxo'rlik kapitalining rivojlanishidan singan dehqonlar soni jiddiy tarzda oshirib yuborildi. Bunga mana bunday raqamlar misol bo'la oladi. 1912 yil noyabriga kelib, aholining qarz beruvchi tashkilotlar oldidagi qarzi 157 million rublga yetdi. 1917 yilga kelib, Farg'ona viloyatining ayrim uyezdlari, tumanlarida yersizlar 30%ga, Andijon viloyatida esa 50%ga yetdi. Turkistondagi ahvol qanday bo'lganini shu raqamlardan ham bilib olsa bo'ladi. Shu bilan birga madaniy inqiroz butunlay safsataga aylanib qolgan ta'limning ahvoli haqida ham gapirishga to'g'ri keladi. Umuman, bu davrga kelib islom falsafasi qadrini yo'qotib bo'ldi. Ya'ni, u sodir bo'layotgan voqea hodisalarning ulamo tomonidan maishiy talqiniga aylanib qoldi xolos. Shuning uchun jadidlar yoshlar. Bu esa yoshlar harakati edi. Men jadidlarning yosh tarkibini o'rgandim. Ma'lum bo'lishicha, mashhur jadid va yoshlarning sevimli yozuvchisi Cho'lpon 1910 yilda 13 yoshda bo'lgan. Behudining yoshi esa 30 yoshdan oshiqroq bo'lgan ekan. O'sha harakat ishtirokchilari faqat yoshlardan iborat ekani ma'lum bo'lyapti. Ayni masalaga yondoshilganda shundan kelib chiqish kerak bo'ladi. Bu yoshlar intellektual jihatdan rivojlangan va Turkistonning jahon taraqqiyotidan orqada qolayotgani sabablarini tushunar edi. Shu o'rinda qayd etish joizki, ma'rifatparvarlikning chuqur ildizlari bo'lib, faqat jadidchilik ko'rinishida zuhur bo'lgani yo'q. Uning ma'rifatparvarlik ildizlari ham bor edi va jadidchilik ushbu harakatning akkumulyatori, quvvat yig'uvchisi bo'ldi. Albatta, u oldingi adabiyot, oldingi falsafa yutuqlariga asoslangan. Jadidlar o'zini ushbu falsafaning tahlilchilari sifatida ham namoyon qildi. Bilamizki, mashhur ma'rifatparvar Ahmad Donish, shoirlar Muqumiy,
Furqat, Hamza, Ubaydullo Zavqi, Muhammad Bayoni, Abay Qunonboyev va olim Cho'qon Valixonov islohotning hassos tarafdorlari bo'lgan. Ular boshi berk ko'chadan chiqishni nafaqat ma'rifatda qolaversa, turkiy xalqlar birligida ko'rgan. O'tmishdoshlaridan ancha oldinlab ketgan va ma'rifatparvarlikdan siyosatga o'tgan jadidlar shu zaminda unib chiqqan edi. Biz jadidlar harakatini fenomen deb ataymiz, to'g'rimi? Agar ular mavjudligi juda oz vaqt oralig'i va muayyan siyosiy voqealar bilan cheklanmaganda, men buni kichik renessans deb atagan bo'lar edim. Agar jadidlar faoliyatini yana bir necha 10 yil davom etganda juda yaxshi natijaga erishgan hamda aholi ularni yaxshi qabul qilgan, g'oyalari yaxshi tarqalgan bo'lar edi. Jadidchilikning o'ziga xosligi nimada? Eng avvalo, ularning aql zakovati favqulodda yuksak rivojlangan hamda sharq ham g'arb madaniyati haqida muayyan bilimga ega bo'lgan. Deyarli barchasi oliy diniy ta'limni olib, Navoiy, Jomiy, Fuzuli she'riyati, o'rta asrlarda yaratilgan falsafiy risolalarni o'qib va o'rganib, bu bilimini ham sharq ham g'arb madaniyati yutuqlari bilan boyitib borgan. Ayni hol jadidlarning falsafiy dunyoqarashini belgilab bergan va bu ta'lim sohasini umuman olganda ma'rifatni isloh qilish borasidagi faoliyatida aks etgan. Jadidlar nafaqat bunday islohot o'tkazishni nazariy jihatdan asoslab bergan. Qolaversa, ma'rifatni amalga oshirish uchun amalda ham tinmay harakat qilgan. Ular yangi usuldagi maktablar, kutubxonalar, qiroatxonalar ochgan, darsliklar, gazetalar chop etgan, ilk teatr tashkil etgan. Bu aholi uchun ko'z ko'rib, quloq eshitmagan yangilik bo'lib, juda katta ta'sir kuchiga ega bo'lgan va odamlar ongida inqilob yasagan. Shu o'rinda Mahmud Xo'ja Behbudiyning Padarkush pyesasini eslab o'tish joiz. Unda bilimsizlik, johillik fojiaga sabab bo'lish ko'rsatib berilgan va yoshlar ongida chin ma'nodagi inqilob yasabgan, ya'ni yasagan edi. Ikkinchi savol. Sovet tarixshunosligida Qrimda istiqomat qilgan Ismoil Gasperinskiyni jadidchilik asoschisi deb hisoblanadi. U kishi haqida so'zlab bersangiz, bu jadidning asosiy g'oyalari nimalar bo'lgan va nega o'sha g'oyalar Rossiya imperiyasining aynan Markaziy Osiyo qismida bunchalik yaxshi kutib olingan? Ha, Ismoil Gasperinskiy jadidchilikning otasi, chunki u ma'rifatparvarlik faoliyatini Qrimda boshlab, shu bilan cheklanib qolgani yo'q. Hamda Vaqt va Shoro deb atalgan ikkita buyuk gazeta tashkil qilgan. Bu gazetalar Qrimdan tashqarida ham keng tarqaldi. O'sha gazetalar ta'siri juda katta bo'lgan. U Markaziy Osiyo ziyolilari uchun chin ma'nodagi kashfiyot edi. Chunki gazetada nafaqat boshqa davlatlar, mamlakatlar va shaharlar taraqqiyoti, shuning barobarida yangi usul maktablarining ahamiyati xususida axborot berilgan. Ularda turkiy xalqlarning siyosiy emas, ma'naviy jihatdan birlashishi zarurligi bot-bot takrorlangan. Shuning uchun gazeta sonlari bu yerga olib kelinadigan bo'ldi. O'rta Osiyo jadidchiligi otasi deb tan olingan Mahmud Xo'ja Behbudiy 1903-yilda ikkinchi marta qilgan hajini Rossiyani, xususan boshqa sharq mamlakatlarini o'rganish bilan omuqda qildi va o'sha yili Ismoil Gasperinskiy bilan uchrashdi. Bu paytga kelib Behbudiyning o'z mablag'i hisobiga ochilgan ko'plab xususiy maktablari bor edi. U Samarqand deb atalgan gazeta chop ettirgan. Gasperinskiy bilan suhbati olimni to'g'ri yo'ldan ketayotganiga ishontirdi va shu yo'ldagi bundan keyingi harakatini to'g'rilab oldi. Shu sababli Gasperinskiyni Markaziy Osiyoda ham ushbu harakatning rahnamosi deb atash mumkindir. Uning ta'siri juda katta bo'lgan. Gasperinskiy Buxoroga kelgani, ushbu shahardagi jadidlar maktabiga borgani, hatto Amir bilan bunday maktablarning foydasi va Amir ushbu maktablar rivojlanishiga yordam berishi zarurligi haqida gaplashgani ma'lum. Lekin ta'assufki, bunday bo'lmadi. Amir farmoni bilan bu maktablar ham, ochilgan boshqalari ham yopilib ketdi. Lekin bu endi butunlay boshqa. Buxoro jadidchiligi tarixi hisoblanadi. 3-chi savol. Eslatib o'tganimizdek, Rossiya imperiyasining O'rta Osiyo qismida jadidlar harakati jadal rivojlandi. Bu yerda Behbudiy, Fitrat va boshqa yetakchilar yetishib chiqdi. Ayni chog'da O'rta Osiyo jadidchiligini Buxoro va Xiva jadidchiligiga bo'lish urf bo'lgan. O'sha davrda Qozog'istonda Alash harakati rivojlangan. U ham modernistlar harakati, hatto jadidchilik harakati deb atalgan. Turkistonda shunga o'xshash Shoroi Islom harakati rivojlangan va unga O'zbek ma'rifatparvari Munavvar qori Abdurashidxonov yetakchilik qilgan.
uning faollaridan biri jamoat arbobi Mustafa Choqay bo'lgan. Jadidchilikning ushbu mintaqaviy bo'linmalari qaysi jihatdan o'zaro o'xshash va qaysi jihatlari o'zaro farqli bo'lgan? Bilasizmi? Agar ularni taqqoslaydigan bo'lsak, siyosiy vaziyat va davlatning siyosiy qurilmasini hisobga olishimiz shart bo'ladi. Masalan, Buxoroda jadidchilik quvg'inga uchragan. Bu amirning hech qanday yangilikni istamasligi bilan bog'liq edi. Xiva xonligi haqida bunday deb bo'lmaydi, chunki Xiva xoni Muhammad Rahim, ya'ni Feruz taxallusi bilan she'rlar yozgan, ma'rifatli inson bo'lgan. Uning sharofati bilan ilk bosmaxona Rossiyada sotib olinib, Xivaga olib kelingan. Birinchi jadidlar maktabi, hatto qiz bolalar uchun jadidlar maktabi ochilgan. Yana Xiva xoni vaziri Islom Xo'janing ushbu harakatda homiy sifatida qilgan ishlarini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Chunki u usul ul jadid maktablarini rivojlantirishga har tomonlama yordam bergan va bunday maktablar ahamiyatini tushungan. Zikr etilgan barcha mintaqalardagi maktablarni birlashtirib turgan narsa shuki, jadidlar o'z madaniyati bilan cheklanib qolmaslikni, xalq xaloq bo'lib qolgani sababi g'arbning texnologik yutuqlarini jalb etishni xush ko'rmaslik ekanini yaxshi anglagan. Ko'pchilik jadidlarni g'arbparastlikda ayblagan. Men ushbu mavzuda alohida maqola ham yozgan edim. Ular g'arbparastligini tushunsa bo'ladi. Bu nafaqat jadidlar falsafasiga, balki tashqi ko'rinishiga ham ta'sir ko'rsatgan. Ular hatto yevropaliklarga o'xshab kiyinib, charamdan tikilgan poyabzal kiyib yurar. So'ngra muallal, ya'ni mullalar jadidlarni cho'chqa terisidan tikilgan oyoq kiyimi kiyganlikda ayblar. Lekin ular bunga parvo qilmas edi. Jadidlar, agar biz g'arbning madaniy va texnologik yutuqlarini bilmasak, kelajagimiz barbod bo'ladi deb hisoblashgan. Turkiston haqida nima deyish mumkin? Bu yerda Rossiyada yuz bergan jarayonlarning turkisi kuchli bo'ldi hamda Eron, Xitoy va Hindistondagi inqiloblar qattiq ta'sir ko'rsatdi. Biz 2004-yilda Janubning yoshlar harakati degan mavzuda, ya'ni sayyoramiz janubiga bag'ishlab xalqaro konferensiya o'tkazdik. Ma'lum bo'lishicha, Osiyoning barcha mamlakatlarida o'sha vaqtda rivojlangan harakatlar bo'lgan ekan. Bu o'rinda o'zaro ta'sirlashuv haqida gapirmaslik mumkin emas. Men Eron, Hindiston, Xitoy va Rossiyani tilga olib o'tdim. Albatta, Markaziy Osiyodagi aloqalar juda qalin bo'lgan. Alash Urda Respublikasi, Turkiston Muxtoriyati deb atalgan respublika tashkil etilishi bilan parallel ravishda kechdi. Uning tarixshunoslikka oid adabiyotlarda Qo'qon Muxtoriyati deb atash rasm bo'lgan. Deklaratsiyaga va Leninning harakati, ya'ni xalqlarning o'z taqdirini o'zi belgilash to'g'risidagi dekretiga ishongan jadidlar va tarafdorlari Qo'qon shahrida Toshkent Qizil Armiya askarlari bilan to'lib toshgan edi. Rossiya Federativ Respublikasi tarkibida mustaqil respublika tashkil qildi. Ular o'sha paytda Rossiya tarkibidan chiqish mumkin emasligini, Rossiyasiz halokatga mahkum bo'lishini tushungan. Biroq shu bilan birga o'ziga xosliklar, taraqqiyotning milliy o'ziga xosliklarini hisobga olgan holda muxtoriyat talab qilgan. Ayni holat Alash Urdida ham yuz bergan. Xususan, Mustafa Choqay mana shu respublikaning birinchi hukumati raisi bo'lgan. Biz zikr etilgan harakatlar o'rtasidagi aloqalar qalin bo'lganini ko'rsatadi. Ozarbayjonda ham Ozarbayjon Respublikasi tashkil etilgani e'lon qilindi. Bu Boshqirdistonda ham yuz berdi. Ushbu holat Malayziya, Hindiston va boshqa ko'plab Osiyo mamlakatlarida ham sodir bo'ldi. Lekin provartida bolsheviklar hukumati bu respublikalarni yo'q qildi. Keyingi savol. Muhokama qilib o'tganimizdek, jadidlarni klerikal, konservatizmga qarshi kurash birlashtirgan. Lekin ular hammasi dindor kishilar bo'lgan. Jadidlar muxtida islomni isloq qilish bo'yicha aylanib yurgan g'oyalar haqida gapirib bersangiz. Bu yerda yangi gapni uzoqdan boshlashga to'g'ri keladi. Rossiya imperiyasi mintaqani bosib olgandan, bu yerga Rossiya sarmoyasi kirib kelgandan so'ng, Turkistonning jadal tarzda metropoliya xomashyo bazasiga aylantirilishi maishiy hayot va huquq, ya'ni huquqiy me'yorlar o'zgartirilishini talab etishi muqarrar edi. Bu jarayon og'ir bo'lgan, chunki bunday vaziyat yangiliklarga nisbatan turlicha, aksariyat hollarda salbiy munosabatni keltirib chiqargan. Islom dinining dogmatik fiqh tizimi shu tarzda tuzilgan edi. Unga ko'ra, o'sha tizimni ya'ni tamsil etuvchi kishilar har qanday yangilik, bid'atga tegishli baho berishi, o'sha yangilik qabul qilsa bo'ladigan va yaxshi yoki qabul qilsa bo'lmaydigan, shubhali yoki ma'lum shartlar bilan tan olinishi kerak bo'lgan.
aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, yangilikka ilohiylatish, ya'ni ilohiyatshunoslik nuqtai nazaridan baho berilishi alohida dolzarblik kasb etgan. Ayni baho musulmonlarning yangi jarayonlarda qatnashishini oqlashga, ularga ijozat etilishiga imkon bergan. Buni amalga oshirish uchun avvalo boshqa dinlarga nisbatan bag'rikenglikni shakllantirish zarur edi. Chunki barcha yangiliklarga oddiy xalq tilida kofirlar deb atalgan boshqa dinlar vakillari, xristianlar, yahudiylar va hokazo ishlab chiqargan narsalar sifatida qaralgan. Ya'ni kim Rossiyadan olib kelingan bosmaxona, bosmaxona stanogi yoki musiqa gramofoni va yana boshqa narsalarni olaylik. Albatta, musulmonlar bularga kofirlar, ya'ni xristianlar ishlab chiqargan narsa deb qaragan. Ulardan foydalanish kerakmi yoki yo'qligini din bu masalaga qanday qarashini bilmagan. Turkistonning milliy taraqqiyparvarlari ushbu diniy bag'rikenglikning chin ma'nodagi ifodachilari edi. Ularning diniy bilimi, dunyoqarashi va intilishlari bilan bunga to'liq haqqi bo'lgan. Siz to'g'ri aytganingizdek, ularning mashhur vakillari nafaqat madrasalarni tugatgan, qolaversa diniy rutbaga ham ega bo'lgan. Masalan, Mahmud Xo'ja Behbudiy ota-bobosidan muftiylikni meros qilib olgan va vaqtida Samarqand viloyatida ushbu lavozimni egallagan. Munavvar Qodir, ya'ni Munavvar Qori madrasasini tugallagandan so'ng Toshkentdagi Darxon masjidida imom bo'lib ishlagan. Isxoqxon Ibrat esa Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida qozilik qilgan. O'tmishning madaniy kapitaliga sayohat qilish, Yevropa, shuningdek, rivojlangan musulmon mamlakatlarining sanoat va madaniyat sohasidagi yutuqlari, turli ziyolilar va har xil ijtimoiy harakatlar vakillari bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lgan jadidlar Turkiston qanchalik taraqqiyotdan ortda qolib ketganini juda yaxshi anglayotgan edi. Shuning uchun O'rta Osiyoning musulmon madaniy an'anasini modernizatsiya qilish yoqlab chiqa boshlashdi. Ular islohotni islom ta'limotini anglab yetishdan boshladi. Shu sabab Qur'on va hadislardan hamma narsa bilimga tayanishini tasdiqlovchi o'rinlarni izlashga tushdi. Bilamizki, Qur'onning 1-4 qismi tarixga bag'ishlangan. Butun boshli tarix esa o'tmishning intellektual tajribasini tushunmay turib, jahon intellektual tajribasini anglab olmay turib, biror narsaga erishib bo'lmasligidan dalolat beradi. Amerikalik tarixchi, adib Xolid fikricha, O'rta Osiyo jadidchiligi musulmon modernizmi, ya'ni chorchoqlari bilan mahalla, ya'ni mahalliylashtirilgan edi. Biz jadidchilikni musulmon modernizmi deb atashimiz mumkinmi? Bu savolga qisman ha deb javob bersa ham bo'ladi. Chunki ular faoliyatining ancha muncha qismi aholiga Alloh bandasiga o'qi deb aytganini isbotlashdan iborat bo'lgan. Qur'onda ilmni chindan Xitoyda bo'lsa ham o'rganinglar deyilganini bilamiz. Uning ritorik tuzilmasi ildizlari O'rta Osiyoning musulmon an'anasiga borib taqaladi. Shuning uchun jadidlar an'anaga ko'ra islom diniga tayangan. Zamonaviylik islom dinining haqiqiy mazmuniga bog'langan. Faqat barcha asrlar davomida paydo bo'lgan o'simtalaridan tozalangan islom musulmonlar farovonligini ta'minlashi mumkin edi. Jadidlarning g'oyasi shu bo'lgan. Dunyoga yangicha nazar bilan boqar ekan, islomni tushundi, musulmonlik nima ekanini angladi. Ularning jamiyatni yangilash nazariyasida taraqqiyotda juda oldinlab ketgan Yevropa bilan yaqinlashish, eng yaxshi yutuqlarini o'zlashtirish haqidagi masala jiddiy o'rin tutgan. Islomni oqlamasdan buning iloji yo'q edi. Turkistonning mustamlakadagi holati sabab, ya'ni Turkistonning mustamlakadagi holati sabab bo'lgan inqirozli vaziyatdan chiqish eng avvalo Yevropa tajribasidan foydalangan quyi madaniy islohotlarni o'tkazishdan ko'rilgan. Ular juda ko'p kitoblari va maqolalarida musulmon ruhoniylari fikrlari va amallarini tez-tez islom dinini tushunmaslik va Qur'onni yaxshi bilmaslik bilan izohlagan. Ko'plab asarlarda shunday yo'l tutilgani ko'zga tashlanadi. Masalan, Abdurov Fitratning Munozara kitobi va Hind sayyohi tilidan yozilgan hikoyalarida shu holatni ko'rish mumkin. Ikki nafar chet ellik Qur'onning solih ya'ni nuqtadonlari sifatida tasvirlanadi hamda muallif ular nomidan Turkiston va Buxorodagi ta'lim, armiyani boshqarish, ijtimoiy iqtisodiy hayot holatiga baho beradi. Fikrimcha, Fitrat bir asarida bir yevropalik fransuzni, ikkinchisida esa O'rta Osiyolik bo'lmagan hindni behuda tanlamagan va ular nomidan taraqqiyotning obyektiv sabablari va unga chorlovchi Qur'on oyatlari haqida bekorga fikr yuritmagan. Menimcha, bu odamlarga, yoshlarga, islom inson
qo'li tegadigan har bir narsa bilim talab qiladigan din ekanini ko'rsatib berish uchun juda yaxshi usuldir. Jadidlar boshqa, ayniqsa musulmonlarniki bo'lmagan madaniyatlar va dinlarga nisbatan yomon ko'z bilan qaramasligini ko'rsatishni yana bir karra tasdiqlash uchun tez-tez Yevropa va Osiyo tarixiga murojaat qilib turgan. Uzoq tarixiy taraqqiyot davomida madaniyatlarning meros bo'lib avloddan avlodga o'tishi, ularning o'zaro aloqadorligi, qadriyatlarining biridan ikkinchisiga o'tishi va bir-biriga kirib borishi haqidagi nazariy, ya'ni nazariya bag'rikenglik tashviqotining asosiy vositasi bo'lib xizmat qilgan. Masalan, ba'zi kishilar Sharq, jumladan O'rta Osiyo Yevropaga juda ko'p narsa bergan deb hisoblagan. Ular 9-12 asrlardagi Renessansni hamda Temur va Temuriylar davridagi 2-chi Renessansni hisobga olib, Yevropa ilm, fan va tibbiyot rivojlanishi, ya'ni Ibn Sinoning tib qonunlari asari sohasida juda ko'p narsa olgan deb bilgan. Endi esa ular biz Yevropadan oladigan vaqtimiz keldi, chunki ushbu Renessans 16-chi asrda ma'rifat asaridan boshlanib, Yevropaga ko'chib o'tgan deb hisoblaydi. Bu haqda juda ko'p gapirish mumkin. Garchi odamlar turli dinga itoat etib, turli mamlakatlarda istiqomat qilsa-da, turli qabilalar va millatlarga mansub elsa-da, bir otaning farzandi va zurriyoti ekanligi shubha yo'qligiga ishonchi komil bo'lgan. Boshqacha aytganda, ular og'a-ini, madomiki shunday ekan, bir-biriga mehr ko'rsatishi va bir-birini yaxshi ko'rishi shart. Ular asarlarida Yevropa musulmon renessansi davridagi O'rta Osiyoning dehqonchiligi, hunarmandchiligi va san'ati, ilm fani va bilim sohasidagi yutuqlarini o'zlashtirgani bot-bot tilga olinadi. Ular endi qayta o'zlashtirish vaqti kelganini tushunadi, demoqchiman. Fitrat mana bunday deb yozgan edi. Ta'assufki, agar bir yo'qotilgan madaniyatimizni, tamaddunimizni qaytarish uchun hech bo'lmasa bir harakat qilmasak, ulamomiz "Sen kofir bo'lding" deb aytadi va bizga xalaqit bera boshlaydi. Mahmud Xo'ja Behbudi zamonasidan shunchalik oldinlab ketgan kishi ediki, Vahouddin Naqshband maqbarasiga borganda uning atrofida shunchalik ko'p masjid qurilganini ko'rib, o'sha vaqt uchun jasorat bo'lgan bir gapni aytadi. Bir musulmon uchun bunchalik ko'p masjidlarning keragi yo'q. Unga ibodat qilishni uchun, ya'ni unga ibodat qilish uchun bitta joy namozning o'zi yetadi. Bunchalik ko'p masjid qurgandan ko'ra, unga sarflangan mablag'ga farzandlarimizni chet elga o'qishga yuborish vaqti kelmadimikan? Umuman, ular g'oyalari, islom dinini isloq qilishga intilishi, boshqa dinlarga nisbatan bag'rikenglikning tarbiyalash va g'arbdan bilim o'zlashtirishni o'z ichiga olgan. Keyingi savol. Ma'lumki, jadidlarning gazetalari ular harakat qilish uchun foydali jarchi vazifasini o'tagan. Bunday gazetalarni kim o'qigan? Umuman, jadidlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash qanday bo'lgan? O'rta Osiyoda homiylik harakati yaxshi rivojlangan edi. Tadbirkorlar, boylar va savdogarlar orasida jadidlarga homiylik qilgan kishilar ko'p bo'lgan. Masalan, mashhur Azimboyevlar urug'ini olaylik. Bu dongdor urug vakillari hali Rossiya O'rta Osiyoni bosib olmay turib, Rossiya bilan savdo aloqalari o'rnatgan. O'sha yerga qatnashib turgan. Albatta, ularga yaxshi ma'lumotli rus tilini biladigan mutaxassislar kerak bo'lgan. Shuning uchun ular ushbu maktablar va gazetalarning ahamiyatini yaxshi tushungan. Masalan, Said Azimboyev bunday maktablar ochish uchun maxsus joy ajratgan, pul bergan. Andijon viloyatidan Mirkomulboy ham pul ajratgan. Bunday kishilar juda ko'p edi. Ular gazetalarga homiylik qilgan, chunki homiylik mablag'larisiz gazetalarni chop etishning iloji bo'lmagan. 1900-yildan boshlab O'rta Osiyo uchun nisbatan ko'p gazetalar paydo bo'lgan. Masalan, 1906-yilda Obidov muharrirligida Taraqqiy gazetasi nashr etilgan. O'sha yili Munavvar qori rahbarligida Xurshid, 1907-1908-yillarda Abdulla Avloniy muharrirligida Shuhrat gazetasi chiqa boshlagan. Bektemirov Osiyo gazetasiga rahbarlik qilgan. Biroq tez orada mustamlakachilar hukumati o'z eksperti Ostromov bergan ma'lumotga tayanib, ushbu nashrlarni yopadi. Ostromov maktablar va gazetalarni yopish uchun ko'p, ya'ni jonkuyarlik qilgan. Biroq ma'rifatparvarlikning gazeta va jurnallar chop qilish bilan ifodalangan yangi to'lqini 1913-yili boshlanadi va hamda Samarqand, Sadoi Turkiston, Sadoi Farg'ona, El bayrog'i, Kengash, Turon va Oyna singari gazeta va jurnallar dunyo yuzini ko'radi.
1917-yilga kelib, Turkiston muxtoriyati o'rnatilgach, Hurriyat, Najot, Buyuk Turkiston va eng muhimi Said Azimboyevning sharofati, ya'ni sharofati bilan Tujjor gazetasi paydo bo'ldi. O'sha gazeta jadidlar uchun minbar vazifasini o'tadi. Islohot borasidagi g'oyalarni targ'ib qilish bilan yanada ko'proq imkoniyatlar ochib berdi. Umuman olganda, ular soni 15 ta bo'lib, ulkan mafkuraviy kuchga ega edi. Men 1917-yildan so'ng matbaa ishlari qanchalik rivojlanganini bilmayman. Chunki endi boshqa qonunlar amal qila boshlagan edi. 1918-1919-yillarga kelib, Sovet hokimiyati bilan hamkorlik qilishga rozi bo'lgan jadidlar faoliyat ko'rsatgan qaysidir gazetalar boshqa nomlar bilan chiqib turgan. Lekin oradan ko'p o'tmay hammasi yopilib ketdi. Keyingi savol. 1916-yilda Rossiya imperiyasida yangi usulga asoslangan 5000 dan oshiq maktab bor edi. Ushbu maktablarning tashkil etilishi va rivojlanishi va ularda rus tiliga qanday munosabat bo'lgani haqida gapirib bersangiz. 1917-yilda Turkistonda 100 ta jadidlar maktabi bo'lgan va albatta ulardagi o'qituvchi mullalar va musulmon ruhoniylari qarshiligiga uchrab turgan. Avval boshdanoq bu maktablar Yevropa maktablariga yaqin va ta'limni rivojlantirishga yordam beradi deb qaralgan. Lekin tez orada bunday yangi maktablar omma ongiga yangilik olib kirayotgani va yoshlarning savollari ko'payib ketayotgani, jumladan milliy ong uyg'onayotgani fahmlangan va navbati bilan yopila boshlangan. Bunday maktablar juda ko'p narsa berayotgan edi. Albatta, aholi asta-sekin ota-ona savod chiqarish uchun farzandini 40 kun o'qitishi kerakligini tushuna boshladi. Oddiy maktabda esa bola 10 yil o'tardi. Madrasada esa 10-15 yil o'qiydi va faqat Qur'onni yod oladi. Yana maktabda hivich bilan savalash tizimi mavjud edi. Albatta, ular ayni maktablarni ustuvor ahamiyat berishi zarur bo'lgan muassasa deb tushungan. Lekin aytib qo'yishim joizki, jadidlar harakatini keng miqyosli bo'lgan deyish xatodan boshqa narsa emas. Chunki aholining aksariyat qismi musulmon ruhoniylari ta'sirida bo'lgan. Jadidlar maktablarida tafakkuri rivojlangan va bu maktablarning istiqbolini tushungan kishilar farzandlari ta'lim olgan. Jadidlar maktablarini Yevropa maktablariga bevosita o'xshash bo'lgan deyish qiyin, lekin ulardan o'sha maktablarning dastlabki namunalari proabzor, ya'ni proabzorlari bor edi. Birinchidan, ular partalar bilan jihozlangan. Bu maktablardagi bolalar musulmon maktablaridagi singari yerda o'tirmagan va o'qituvchilar ularning boshi ustida kaltak o'rnatib, ya'ni o'ynatib turmagan. Jadidlar maktablarida kitoblar, keyinchalik esa xaritalar bo'lgan. Bu o'rinda darsliklar nashr qilishda Mahmudxo'ja Behbudiy va Munavvar Qorining xizmatlarini alohida e'tirof etish joiz. Dastlab darsliklar bo'lmagan. Ular Rossiyadan olib kelingan va tatar maktablariga mo'ljallangan bo'lgan. Ismoil Gasperinskiy bu masalada katta yordam ko'rsatgan. Jadidlar so'ngra o'zi darsliklar chop qilishga o'tgan. Munavvar Qori va Behbudiy juda ko'p darsliklar yozgan. Masalan, Kitobi avval yoki matematika, adabiyot, geografiya bo'yicha darsliklarni olaylik. Albatta, ular qaysidir darajada Rossiya darsliklaridan o'zlashtirilgan bo'lishi mumkin, lekin shunga qaramay, bu juda katta olg'a siljish edi. Jadid maktablari sinflarida globuslar turgan. Bu eski miqyoslar bilan solishtirganda butunlay yangi narsa edi va albatta, ajoyib natijalar bergan. Chor hukumatı ushbu maktablarni dastlab hali ular yopilmay turib, nazorat qilishga o'tgan. Hatto o'qituvchilarga Boje, Tsariya xrani, ya'ni Xudoyo, podshoni o'zing asragan madhiyasini yodlatishga ko'rsatma bergan. Rus tili borasida shuni aytmoqchimanki, jadidlarning ko'pchiligi bu tilni yaxshi bilgan. Til konsepsiyasi Behbudiyning bir til emas, to'rt til kerak deb nomlangan maqolasida ochib berilgan. Ya'ni unga ko'ra Rossiya imperiyasida yashayotganimiz sababli ayniqsa rus tilini bilishimiz zarur. Biz harakatimiz taktikasini ishlab chiqish uchun qanday boshqarilayotganimizni tushunib olishimiz shart. Jadid maktablarda rus tili ham o'qitilgan. Ular Yevropa adabiyotiga juda qiziqqan. Hatto bunga Fitratning oila va oilani boshqarish tartibi risolasini ham misol keltirish mumkin. Albatta, risola musulmonlar hayoti va musulmonlar oilasi me'yorlarini bilishga asoslangan. Yuqorida aytib o'tganimdek, muallif risolasida zamonaviy kishining oilasi, er-xotinning farzandlari bilan munosabatlari qanday bo'lishiga oid Qur'on oyatlari va hadislarga tayangan. Bular barchasi
taraqqiyparvarlik nuqtai nazaridan ko'rsatib berilgan. Lekin boshqa tarafdan chet ellarda chop qilingan ko'plab nashrlardan, xususan Charles Seynobusning ishlari va hokazolardan foydalangan. Ayni o'rinda men yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Jadidlar, tadbirkorlar, savdogarlar, boshqa turli boy kishilar ko'magida Turkiston yoshlarini chet ellarga o'qishga jo'natgan. Bilishimcha 22 kishi Germaniyaga, xususan Heidelberg universitetiga yuborilgan. Yana qanchadir kishi Rossiyaga borib o'qigan. Darvoqa, 1917-yildan so'ng Sovet hokimiyati bilan hamkorlik qilgan jadidlar oktyabrdagi davlat to'ntarishidan so'ng ma'rifatparvarlik va ta'lim muassasalarida ishlagan. Yoshlarni chet ellarga o'qishga jo'natish davom etavergan. Bu ishda ularning xizmatlari katta edi. O'qishga yuborilgan yoshlarning hammasi ham uni bitira olmagan. Ular orasida Saratov universitetini huquqshunoslik ixtisosi bo'yicha, ya'ni ixtisosi bo'yicha bitirgan Ubaydulla Xo'jayev ham bor edi. Iqtisodiyot universitetlarini bitirgan boshqa jadidlar ham bo'lgan. Ammo qozoq jadidlari orasida Rossiyaning Moskva va Sankt-Peterburg universitetlarida o'qiganlari Turkiston jadidlaridan ancha ko'p bo'lgan. Keyingi savol. O'sha vaqtda siyosiy vaziyat juda og'ir edi va ko'plab jadidlarning siyosiy qarashlari turlicha bo'lgani ajablanarli emas. Agar o'tmishga nazar solinsa, bolsheviklarni qo'llagan jadidlar kim bo'lgan? Ular omon qolib, sovet hokimiyatining bir bo'lagiga aylanganmi yoki barchasini bir taqdir kutib turganmidi? Birinchidan, ilk to'lqinga mansub jadidlarni ikkinchi to'lqinga mansub yoshroq jadidlar harakati bilan solishtirish mumkin emas. Masalan, 1920-yildayoq Buxoro bilan Xivadagi jadidlarning aniq siyosiy talablari bo'lgan. Jadidlarning ma'rifatparvarlik harakati ikkita: ma'rifatparvarlik va siyosiy bosqichlarga bo'linadi. Provardida Turkiston jadidlari faqat ma'rifatparvarlik bilan islohotlarni amalga oshirib bo'lmasligini tushunib yetadi. Agar davlatning o'zi mana shu islohotlardan manfaatdor bo'lmasa, ular buni amalga oshira olmaydi va shunda jadidlar tizimini almashtirish kerak ekanini bilib oladi. Bu 1916-yili Toshkent shahar dumasiga saylov paytida yaqqol ko'zga tashlandi. O'sha paytda Mahmud Xo'ja Behbudiy va Zaki Validi to'g'on saylovda nomzod sifatida qatnashgan edi. Zikr etilgan duma rahbari Malitskiy: konservativ aholi hech narsani tushunmaydi. Shuning uchun ularga ovozning juda kam qismini ajratish kerak deb hisoblagan. Juda kuchli munozaralar bo'lib o'tgan. Bu qurultoy deputatlarining bayonnomalarida aks etgan. Lekin ular bu vaqtga kelib keskin o'zgarib ketgan. Bu hokimiyat o'ziga hech narsani bermasligini, Sovet hokimiyati mustamlakachi hokimiyat tutum, ya'ni tuzumini davom ettirayotganini tushunib yetgan edi. Jadidlar Qo'qonda Turkiston Respublikasini tashkil qilmoqchi bo'lganda, keyinchalik u Qo'qonga botirildi. Buxoro bilan Xivaga kelsak, Buxoro va Xiva jadidlari bolsheviklarga ishongan. Ular hokimiyatni egallash hamda amir bilan xonni ag'darib tashlashga intilib, bolsheviklar bilan bitim tuzadi. Balki jadidlar romantik bo'lgandir. Ular bolsheviklar o'ziga amirni ag'darib tashlashida yordam berishini, ya'ni yordam berishiga qattiq ishonishgan. Masalan, Buxoroda Fayzulla Xo'jayev amirni taxtdan ag'darib, o'z mustaqil davlatini boshqarishni va barpo etishni o'ylagan. Ha, bolsheviklar yordam berdi. Frunze armiyasi bilan Buxoroga bostirib kirganini bilamiz. Bundan Buxoro me'morchiligi va aholisi katta zarar ko'rdi. Lekin bunday bo'lib chiqmadi. Ha, Buxoro Xalq Sovet Respublikasi va Xiva Xalq Sovet Respublikasi tashkil topdi. Jadidlar orzu qilganidek, bu respublikalar ularniki edi. Ular o'sha respublikalarda o'z g'oyalarini amalga oshirishi mumkin edi, lekin bunday bo'lib chiqmadi. Bolsheviklar asta-sekin bu hukumatni tirqiratib yubordi. Masalan, Xivada hukumat 4-5 marta almashdi. RKPB, ya'ni Rossiya kommunistik bolsheviklar partiyasi ishlariga tinmay aralashaverdi. Provardida Xiva kommunistik partiyasi va Buxoro kommunistik partiyasi RKPB ning bir bo'lagiga aylandi. 1925-yilda ular O'zbekiston Respublikasi tarkibiga qo'shilib ketdi. Jadidlar o'rtasidagi kelishmovchiliklar oldin ham bo'lgan. Kelishmovchiliklar jadidlar harakati konsepsiyasini ishlab chiqish chog'ida yuzaga kelgan. Hokimiyatni davlat to'ntarishi yasab, ya'ni davlat to'ntarishi yasash yo'li bilan egallash kerak deb hisoblaydigan jadidlar ham bor edi. Behbudiy bilan Munavvar qori qon to'kilishiga qarshi chiqdi. Ular: Rossiya shunchalik kuchliki, biz u bilan teng bo'la olmaymiz. Haqlarni tinch yo'l bilan qo'lga kiritish zarur deb bilgan. Keyingi savol.
barcha jadidlarni bir xil taqdir kutayotgan edimi yoki unday emasmidi? Ha, shunday. Bu ikkinchi bosqich bo'lgan va faqat 1937-yilda boshlangani yo'q. Bu ancha avval, 1928-1929-yillarda boshlangan. Chunki o'sha paytda Munavvar qori ilk marta hibsga olingan. Keyin ozod etilib, yana qo'lga olingan. O'sha qamoqxonada xotiralarini yozgan. 1931-yili Moskvada otib tashlangan. Moskvada sud qilingan, ya'ni u Moskvada sud qilingan. U sovet hokimiyatiga qarshi chiqqan yashirin milliy ittihod qo'poruvchilik tashkilotini tuzganlikda ayblangan. Aslida uning tashkiloti Turk o'chog'i deb atalgan va tashkilotda mustaqillikka oid ayrim fikrlar bildirilgan bo'lsa ajab emas. Bo'lishi mumkin, lekin ular ijtimoiy ma'rifatparvarlik bilan shug'ullangan. Jadidlarning aksariyati, Abdulla Qodiriy ham, Cho'lpon ham, Botu ham Anhor bo'yida otib tashlangan. Bizda Anhor ustida bir ko'prik bo'lgan. Alvasti ko'prik deb atalgan. Hozir o'sha joyda Qatog'on qurbonlari muzeyi barpo etildi. Jadidlar haqidagi barcha ma'lumotlar o'sha muzeyda saqlanadi. Hatto 76 yashar chol Junaydulla Ibrat ham Namanganda hibsga olingan va u ham otib tashlangan. Behbudiyning o'limiga oid bir nechta talqin mavjud. U sovet hokimiyati o'rnatilgan vaqtdan boshlab siyosatdan voz kechib, ma'rif idoralarida ishlagan. Biroq 1919-yilda u kasal ekani, ya'ni ekanini vaj qilib, haj qilishga qaror qiladi. Har qalay, rasman shunday degan. Lekin bemor odam qanday qilib hajga borishi mumkin? Bir talqinga ko'ra, u Turkiston mustaqilligi masalasini muhokama qilish uchun allaqanday chet el tashkilotlari vakillari bilan uchrashmoqchi bo'lgan. Lekin bu isbotini topgani yo'q. Yana bir talqinga asosan, o'sha yoqqa ketayotganda Qarshi shahrida amir yugurdaklari uni qo'lga olgan va qatl etgan. Keyingi savol. Jadidlar nima ishlarni qilishga muvaffaq bo'lgan yoki muvaffaq bo'lmagan? Qanday xatolarga yo'l qo'ygan va qanday meros qoldirgan? Ular qanday meros qoldirgani meni yuqorida gapirib bergan narsalardan ma'lum bo'ldi. Jadidlar nimalarga muvaffaq bo'ldi? Odamlar ongiga o'ziga xos o'zgarish yasashning uddasidan chiqa bildi. Jamiyatni o'zgartirish konsepsiyasini yarata oldi va konsepsiya barcha masalalarni qamrab oldi. Yangi avangard jadidlar adabiyoti, yangi dramaturgiya asos soldi. Turkistonda birinchi teatrni ishga tushirdi. Ta'limning yangi shaklini yaratdi. Ular ehtimol kichik ko'rinishda bo'lgandir, ammo butunlay yangi madaniyat yaratdi. Odamlar ongida ayollarga nisbatan kichik bo'lsa-da o'zgarish yasay bildi. Chunki asarlarida ayollarning jamiyatni rivojlantirishdagi ahamiyat haqida fikr yuritiladi. Albatta, birdan paranjini tashlab, yuzni ochib, jamiyat ishlarida ishtirok etishga da'vat etmaydi. Lekin fikrimcha, ular shunga e'tibor berish aniq edi. Chunki Abdurov Fitratning men eslab o'tgan oila haqidagi kitobi asosiy qismi ayolga, uni qanday hurmat qilish va unga qanday munosabatda bo'lishga bag'ishlangan. O'sha kitobda qiz bolalar o'qishi kerakmi degan band ham bor. Muallifga ko'ra, insonning intellektual holati oladigan ta'limi ko'p jihatdan ayollarga, onalarga bog'liq. Yozishicha, erkak tirikchilik uchun yegulik, ichgulik topish bilan band. Ayol esa erkakdan ko'ra ma'lumotliroq bo'lishi shart, chunki u asosan bolalar bilan shug'ullanadi. Dar haqiqat shunday. Ayollar ta'lim rivojlanganini va ayollar maktabi bo'lganini, ularda ayollar ta'lim olib, sharq mumtoz adabiyoti o'qitilganini bilamiz. Albatta, men texnikaga oid fanlar haqida gapirayotganim yo'q, lekin shunday bo'lsa ham ayollar ta'lim olgan. Lekin bu bizning madaniy merosimiz, umumiy merosimizning bir bo'lagi. Umuman, bu nafaqat O'zbekistonning, balki qolaversa, barcha xalqlarning, barcha turkiy xalqlarning, turkiy bo'lmagan xalqlarning, Markaziy Osiyo xalqlarining merosi. Chunki bu intellektual muhit mavjudligini, erlar ularning ongi va intilishlarini qanday bo'lganini ko'rsatadi. Masalan, Behbudiy mavzusiga yana bir qarra qaytaman. U hajga borganida Bayrut universitetini ziyorat qiladi. Hayratga tushib, "Ey Xudo, bularning laboratoriyalarini qaranglar" deb yozadi. U kimyo laboratoriyasi bilan tanishadi. Bu yerda qanday talabalar va qizlar o'qiyotganini qarang. Yutuqlar ham shuncha bo'ladimi? Nega bu musulmon maktabida, ya'ni mamlakatida bunday universitet bor? Biz ham musulmon mamlakatimiz, lekin Turkistonda oliy darajadagi birorta ham birorta ham ta'lim muassasasi yo'q degan edi. Albatta, madrasalar ko'p bo'lganini bilamiz, lekin bir paytlar, masalan, 10-asrda bilim jarchisi bo'lgan madrasalar,
19-asrga kelib butunlay o'zgarib ketdi. Bilim olishning hech bir talabiga javob bera olmaydigan bo'lib qoldi. Jadidlar nimalarni eplay olmadi. Ta'surki, ular Turkiston muxtoriyatini tashkil qilganida muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Qozog'istonda qanday bo'lganini bilmaymiz. Ya'ni bilmayman. Lekin Qozog'istondagi vaziyat boshqacharoq bo'lgan, chunki ular Rossiyaga, Yevropaga yaqinroq edi. Yana qaytarib aytaman. Oliy ta'lim olgan, Rossiya va hatto chet ellarda o'qigan odamlar jadidlar ko'p bo'lgan. Bu yerdachi, Turkiston jadidlari orasida mutaxassislar kam, juda oz bo'lgan. Ular iqtisodiyotni umuman tushunmagan. Zamonaviy yurisprudensiya, jumladan jahon yurisprudensiyasi haqidagi tushunchasi ham juda zaif bo'lgan. Davlatni boshqarishga kirishish uchun mana shu sohalardagi bilim yetishmagan. Vaholanki, ular respublika, davlat qurayotgan edi. Ular orasida bunday mutaxassislar bo'lmagan. Ularning kamchiligi shu edi. Katta xatosi bolsheviklarga ishongani bo'lgan. Men Buxoro va Xiva jadidlarining ularga bunday ko'r-ko'rona ishonganini, do'st deb bilganini, yordam beradi deb kutganini, davlat to'ntarishidan so'ng muxtoriyatni o'zimiz boshqaramiz deb o'ylaganini nazarda tutayapman. Menimcha, ularning kamchiliklari mana shulardir. Ushbu maqola uzanalytik.com saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Va albatta videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, ma'zur tutasiz degan umiddamiz. Xato va kamchiliklarimizni kommentariyalarda qoldirishingizni so'rab qolamiz. Bu esa keyingi videolarimizni sifatliroq tayyorlashimizda, xatolarimizni to'g'rilashimizda bizga ko'makchi bo'ladi degan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.